8000, 8000. Chorsu sut qatiq 1 litr qaymoq 60 000 so'm. Toza домашний, Parkentniki bu. Mana shu qo'limdagi sariyog' 90 000 so'm 1 litri. Tvorog 25 000. Mana bu suzma bo'lsa 15 000 so'm. Jaydari suzma 20 000 so'm kilosi. Magizli tvorog 30 000 so'm kilosi. Домашний sariyog' 80 000. Durdala 25 000. Vazni 360 gramm. Mana bu brinzalarni qaranglar, 45 000 so'm bor yo'g'i. Ryajinka qatig'imiz 45 000 so'm. Chelakda 3 kilo. Oddiy qatiq 45 000. Творожный vazni 400 gramm 15 000 so'm. Obunachimni ko'rib qoldim, obunachimni. Bosyapsizmi? Layk bosyapman, doda. E, joningiz sog' Sog' bo'ling. Qo'ylu молочка ni ham ko'ramiz, o'tkazib yubormanglar. Xayr, sog' va salomat bo'linglar.